Hello bolalar. Sizlar bilan birgalikda Sektor janoblari. Bugungi videomizda sizlar bilan Zombie Apocalypse'ni o'ynaymiz. Брат im. Salomlashing. Azira 1. Короче, hammaga salom, YouTube ahli, sizlar bilan birgalikda Elita kanali. Videomizda sizlar bilan birgalikda zombi o'ynaymiz mazza qilib. Qanday, videomizni boshladik. Hey, mana bu sandiqda nima bor ekan? Uyga! Nima chiqdi? Yu, o'lmas aslo xolos. Maza. Bilma, hamma narsani oldim. Mazza. Nima deganing? Ikkinchi qat. Yo, nima bu? Open clock door. Ya, eshikni ochib lekin. Ya, bedrovni berdi. Chiqagan nima bu? Aka, tep Hudud, Oziro. Tepaga chiqing, tepaga chiqing. Chiqing, chiqing, mana. Nima, open door close? O, zombilarni ko'pligini. Ё-моё, nima ko'p? Albatta, zombi. Butun ular bizni bazamizga hujum qilishyapti, yaramaslar. Kamonda ma yeb o'tilmadi. Uy, tegdi. Men tirikman. Ertalab bo'libdi, tepaga chiqib ko'ramiz. Ey, otami? Hech nima bor ekan? Yo, yaxshi. U. Ancha biza bu zombi bo'lgan yerda yashab qolishimiz kerak. O'lib tursin sherlar. Bo'lgan, oh, bo'lmadi. Oo. Vaqt bal savol. Shart emas ekan bizni qilichlarimizni sehri. Qani mana. Doorni bosaylikchi, open doorni. Emin pastlarni qarab chiqchi, nimalar bor ekan. Ha, eshik ochiladi. Open door degan eshikni ochish degani, значит, eshik. O, bu yerda portal bor ekan bu yerda. Ring tong tong tong. Portal bor. U buni berib maza qilib qo'ygan. Mana кровать. Uxlaymiz. Кровать. Uxlab qol. Hadi. Uxla. Uxla, yaramas. Turmayapti. Rostdan turmayapti. Manimcha beradi. Ha, menimcha shunaqa. Portalga Kirib kelishchi. Qani, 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 qani. Tezdir. Portal ishlamasa kerak menimcha. Yo'q, ishlarkan. Ishlarkan? Yo'q. Yo'q. Qayerdan chiqa biladi? Unchalik. Mana. Man keldim. Ana bu takka dahshat ko'p sandiqlar bor ekan. Takka? Chiqa biladi mana shu yerda. Men bir bargak ko'rib qoldim. Ha, naron bor ekan. Naron, naron. Bosib ko'targan. Yo, bug'doylar bor ekan birgalar. Manimcha bitta yashab qolishimiz uchun. Manimcha shunaqa. Mana bu yerda bug'doylar bor ekan. Zombilarni ovozi judayam eshitilyapti. O, sandiqlarni ko'pligini, bu yerda narsa solib qo'ysa bo'ladi ya. O'qimni tashlab yubordi. Nimadir qilib Mana bu yerda bug'doy solib. Buni ochlikdan o'lmasligimiz uchun, ha. Mana bu yerda bug'doylar. O, mana bu yerda bug'doy bloklari ham bor ekan. Hop. Bir tashqariga chiqib ko'raylik. Open the door. Ha, biza tashqariga chiqamiz. Bu yerda tosh bor ekan, lekin bizda кирка yo'q. Bizda кирка yo'q. Sesa, кирка. Qayerda mana? Ana bu yerda manimcha bug'doy ishlarini amalga oshiramiz. Aha. Tepaga chiqib ko'raylikchi. Xo'sh, open the door qani edi, open the door? Mana bu yerda suv bilan lava bor ekan, nimagadir. Ha, tosh. Ha, tosh olish uchun. Ha, Qo'l bilan olmaymiz-ku toshni. Qo'l bilan olmaymiz-ku. Значит, ana bu yerda. Ana yerda piramida bor ekan. Ё-моё, bu kompyuterchani qara. Mana bular reklama, значит. Bular просто Men hozir mana buni, mana bularni Kitob. qo'raman. Mana. O'qim negadir umuman sekin boryapti. Instagram, ha, bular reklama. Belki tushunmadim. Bizga reklama kerak emas. Nimadir, qanaqadir yo'llar bilan turib qolishimiz kerak. Nimadir, zombilar, ha, mana bu eshikni ochib berar ekan. Qaysi? U qayerdasiz, qayerdasiz? Men hozir Mana boraman. open the doorni bosib, keyin chiqib ketish kerak ekan. Man tepasigaman, bitta pastgasan. Xo'sh, open the doorni bosib, keyin Iye, aka bera liroga tegilma. Menda nechta olmos bo'ldi aytaymi? Bitta olmos, uchta nezerit, uchta izumrud, bitta temir. Nezerit. Uchta nezerit. Nezerit manga bitta, ikkita olmos bo'libdimi? Ikkita olmos bo'libdi. Xo'sh, bo'ldi. Nimadir yasamaymizmi? Bilmadim. Olmos kiyimlarimni nezerit qilib. Oo, bunga вообще kattalashib ketibdi. Keyin olmos kiyimlarimni. Ya, qochgan qaranglar. Chaqmoq qo'rqityapti. Ey, chekara chaqmoqni yo'q, qo'yim, chaqmoqni o'chiramiz. Ya. O'chirib qo'yay chaqmoqni. Beriladi. O'ldi. Bu bunker yomon katta ekan, e. Xo'sh. Endi кирка yasash uchun bizga taxta kerak-da. Mana bu taxtaki. Qani taxta? Mana yerga mana. Boshqa ilojimiz. Bularni kavlab olib bo'lmaydi. Ana bularni kavlab olaylik mana. Ana bu. Kim aytdi senga olmaydi? Bilarkan. Cho'p yasasak bo'ldi. Crafting table bor. Mana crafting table. Cho'p yasa ikkamizga bittadan cho'p yasaymiz. Menda to'rtta cho'p bor. To'rtta sen crafting table yasama. Böyle. Yasab berdingmi? Mana o'sha bu. Bormi? Okey. Mana bu sirlaydigan ham bor ekan. Ha, bor edi. Buni olamiz. Menga olmaslaringizni tashlang. Menda bitta bor, sizni ikkitangiz bilan menda uchta bo'ladi. Nima qilasan? Olmos кирка yasaymiz. May, mana oling. Nima olmos кирка yasaysan? Temir кирка yasasang bo'lmaganmi? Menda temir qolmadi. Umuman yo'q menda. O'zim yasab beraman. Uchta olmosingiz bor. Hozirchalik azizroq. Xo'sh, Menga yasayman. cho'plarni ham oling. Tilla кирка bo'ldimi? Qani, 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 qani. Mana. Oltin. Endi ketdik, biz cheksiz bir balo, nima deydi uni? Tosh resurslarimiz bor. Cheksiz. Bizda cheksiz tosh. Ana endi biz bemalol bazamizni kuchaytirib, zombilarga qarshi kurashamiz. Qochib turing, men ham qilay, men ham tosh kavlay. Kala biling. Qiziq, zombilar qanchalik ko'p bo'lsa? Cheksiz bo'lsa kerak u. Men ana bu yerdagi nimani qafaslarni ochib kelay. Manimcha tugatganim, manimcha unaqa qilganimizdan keyin, barcha zombilarni o'ldirganimizdan keyin tugatdik. Ertalab bo'lyapti. Nimaga bunday bo'lyapti, ha? Ki, Yo, zombilar ko'pligini. Chiqdingizmi? Yo'q, bular hammasi menga qarabdi. He he, urolmaysanlar. Orasidan. Buni qarang. Bular sizni ko'ryapti. Qiz ekan, yo'q, eshikka boradigan ekanmiz. Yomon sekin qimirlar ekan. Shunday bo'lyapti nimadir. O'yin qotmayapti. Просто Biza модный to'shlangan. Nima yuribmiz? Qal'a juda ham katta, lekin zombilar qandaydir qilib o'tyapti shu yerdan. Zombilar nimagadir sekin qimirlayapti. TNTmiz bo'lsaydi, shunday tashlab yuborardimda. Lightning rainbow, cobweb barrier, magma ring, spike barrier, fire. Hammasi. Darvozani ochib yubormang. Ha, darvozadan tashqari hammasini yoqsangiz bo'ladi. Ular yonma, yonma, yonib ketdi. Ular chaqmoq. Menda tosh bor, nechta tosh bo'ldi menda? 8 ta. 7. Tashqaridan ham yo'q. Chaqmoq yo'q. Nima bilamiz? Mana shu tugmalar bo'lsa chaqmoq chaq. Ular chaqtiravermang. Yana ikkalab bo'ldi. Hop. Bunday qilamiz. Bunday qilamiz. Yana qanaqa sen o'ylab tursan? Rostdan. Tushgan. Lekin men tushunamila kerak. Keragi bergan qo'zaman bu bunkerni chiroyli tupurganim bor. Qurib tashlayman. Manimcha tugasa kerak bunkerni. Menimcha shunaqa toshkanlar bo'lishi kerak. O'zingni qoldi. Degan tushib ketsangiz. Ular faqat sizni urishga harakat qilyapti. Meni urishmayapti. Urishda faqat meni urishdi, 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 urishdi. Keyin faqat sizni urishib boshlashdi. Ha, churvaqalar. Buningiz yetmayaptimi? Nima orqadan? Men yana kunduz bo'ldik. Oo, tashqarida zombilar juda ham ko'p. Bo'lishi kerakki. Biz bu bunkerdan qochishimiz kerak. Menda kelga bor bizning. Men qochaman. Nima? Zinacha qilamizda bu yerdan ketamiz. I, uni shu kiysak uylarimiz. Uyda! Menimcha bu yerdan qochish anchagina qiyin bo'ladi. Qumni qazib Qazish kerak rostini. Men zinacha qilib qo'yay. Ketdim. Qayerga tushdingiz? Vau! Ketdim. Chaqmoq chaqarkan bu yerda. Bu yerda zombilar ham bor. Uyda! Chaqmoq chaqyapti. Ha, Hozir zombi. o'ylaman. Keling, ey, ona tarafga. Ketaylik. Bu yerdan qochish kerak. Qoching uydan, chaqmoq chaqyapti. Luglarni tejash kerak. Bo'lmasa o'lib ketamiz bu yerda. Uyda. Yaqin. Bu ketdik. Yo, yo, qilich, qani, qilich, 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 qilich. Mana shuncha. Evet, mana bu qilich. Qazamiz, qazamiz, qazamiz. Ye, bu O'tiring, yerda o'tiring, o'tiring, o'tir, o'tir, hech ta'sir qilmaydi. o'ldirish kerak bularni. Kerak, men qo'shdim. Bunkerdan qo'shdik kerakchi bolalar. Yaxshi, men ham qo'shdim. Uy, yaxshi ketdik mana piramidaning ichiga. Piramidaga piramidaga ozod qilamiz kerakchi. Ey, брат, блок bormi, блок? Umuman. Ikki donada bularni qaz. Eshigini yopamiz tamom bu yerga. Men mana bu yerda. Yo'q, Kiring, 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 kiring. Hop, hopa. Bu endi tepadan tushib kelishmasa bo'ldi. Tepadan tusholmaydi. Dub qo'yish kerak tepadan. Taxta bormi? Bo'ldi. Bunkerdan qochish edik vazifamiz. Yetti. Ana endi bizda bunkerdan qochdik kerakchi o'g'ri nima bo'lishiga tupurganimiz bor. Bu dunyoga qaytib kirmaymiz. Uyda.